hozirgi kunda juda ko'p azizlarimiz ota onalarini yoshlari katta bo'lgandan keyin ulardan keladigan aziyatlar haqida shikoyat qilganliklarini guvoh bo'lib qolamiz yoshi katta insonlardan shikoyat qiladiganlarni gohida guvohi bo'lib qolamiz ko'pini o'rganib chiqsak ana shularni hammasi aksariyat aksariyatdan ham ko'pi asossiz ekanligiga guvoh bo'lishligimiz mumkin bo'ladi shuning uchun bugungi ma'ruzamizda mana shu masalani yoritishlikni niyat qildik nima uchun desa bir narsani unutmanglar hammamiz aslida bu narsani unutishligimiz kerak emas inson diniga amal qilib yurar ekan sinov hammaga har xil tomondan keladi kimgadir ota onasi tomonidan keladi yana kimgadir farzandi tomondan keladi yana kimgadir jufti haloldan keladi yana kimgadir do'sti tomonidan keladi va hokazo holat bo'ladi haqiqiy mo'min banda mana shularni hammasiga chiroyli bir yechim topib allohni roziligini mana shularni ichidan topadi shuning uchun ham avvalo shariat islomiya o'zidan yoshi katta insonga nisbatan yosh insonni muomalasi qanday bo'lishligini belgilab qo'ygan tasavvur qiling mana shu qavmda hammamiz mana oralarimizda yoshi katta otaxonlarimiz o'tiribdi yosh inson ular haqida nimani o'ylashligi kerak yosh bola yosh yigit bular bizadan oldin ibodatga kirgan bular bizadan ko'proq yaxshi amallarni qilgan bular bizadan ko'ra ko'proq nima qilgan ollohni buyurgan amallarini qilgan degan tasavvurda bo'lishligi kerak nimaga aytsa chunki haqiqatda bizlar tug'ilishimizdan oldin ibodatni boshlaganlar bor hayotda ma'lum bir qiyinchiliklarni o'tgan olloh uchun ma'lum bir amallarni qilib qo'yganlari bo'ladi ular chiqib aytmaydi e mana man falon amalni qilib qo'yganman deb aytmaydi chunki hayotiy tajriba shunga nima qiladi sekin astalik bilan insonni olib keladi shuning uchun ham yoshi kichkina bir ibodatga kelgan inson yoshi kattaroq odamni ko'rib qoladigan bo'lsa hurmatini joyiga go'zal bir holatda qo'yib bu inson endi bizadan oldin ibodat qilgan va biza ko'chada yurganimizda mana bular ibodatga kelardi olloh umrligini uzoq qilsin deb haligi insonlarni hurmat ehtiromini joyiga qo'yishligi ulardan duo olishligi maqsadga muvofiq ish bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki umri uzun amali go'zal bo'lgan odam eng yaxshi nima allohga suyukli bandadir deb aytdilar o'sha bir sahobiy kelib turib odamlarni yaxshisi kim deganda u zot aytganlarki haligi gapni umri uzun bo'lib turib amali go'zal bo'lgan inson demak yoshimiz kattalashgani sari amalimiz go'zal bo'lsin yoshi katta otaxonlarni ko'rsak nima deyishligimiz kerak ekan a bular umri uzun bo'lgan va shu bilan birga amali go'zal bo'lgan insonlar deb ular haqida yaxshi gumonda bo'lishligimiz kerak ekan va o'zimizni tayinlab borishligimiz kerak ekan nimaga desa chunki eng katta xijolatchilik nima desa eng katta xijolatchilik azizlar inson yoshi ma'lum bir yoshga yetgandan keyin yosh bolani ishini qilishligi eng katta xijolatchilik bo'lib qoladi ana shunga endi inson o'zini tayinlab borishligi kerak mana bu kunlarni o'tishligi mana kechagina issiq kunlar edi mana bugun endi yomg'irli kunlar yaqinlashdi ertaga qor yog'adigan kunlar yaqinlashadi bular ketma ket o'tib ketaveradi bu kunlar yo bizani foydamizga ertaga nima qiladi hisobot beradi yoki bo'lmasam bizani ziyonimizga hisobot beradi olloh o'zi saqlasin